Yultay Uskanbayev degan birodarni savol Valiyul Amr haqida ayting bering debdilar. Valiyul Amr lug'atda ish egasi degani. Va valoyat deb shar'iy nuqtai nazardan imomga aytiladi aslida. Valoyat mavzusi imomat mavzusi. Islomda Allohga iymon keltirgan, Nabiy sallallohu alayhi va sallamni payg'ambar deb bilgan odam Valiyul Amrga jamoat sifatida, musulmonlarning manfaati sifatida ergashligi vojib bo'ladi. Qur'oni Karimda bunga alohida oyatlar bor. Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha va ati'ur rasul va ulil amri minkum. Ey iymon keltirganlar, Allohga itoat qilinglar, Allohning rasuliga itoat qilinglar va o'zingizlardan bo'lgan valiyul amrga, ulul amrga itoat qilinglar. Va in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allohi var rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khayru va ahsanu ta'wila. Agar biror ishda valiyul amr bilan o'rtanglarda tanozu', ya'ni muzokara, munozaraga borib qolsanglar, tortishib qolsanglar, masalani Alloh va rasuliga qaytaringlar. Mana shu oyatni umumiy deb tushunib olganlar bor. Ya'ni mazhab haqida, mazhabning ijtihodlari haqida kallasi yetmagan gapni olib, bu Mahmudiylar, Zufariylar o'zini kallasida gap yo'q. Mantiqiga ko'ra, o'zining mantiqiga buni tushira olmaganligi uchun Abu Hanifa xato qilgan. Farudduhu ilallohi va rasul degan Alloh taolo, Allohga va rasuliga qaytaramiz, hadisdan olamiz deb o'zi tushunmagan narsada bu mavzu meni haqqim deb o'ylaydi. Yo'q, seni haqqing emas u. Bu Alloh va rasuliga qaytarishlik maqomi uchun ijtihod da'vosi bo'lish kerak. Mujtahidlik da'vosi bo'lish kerak. Imom Shofiyning Um degan kitoblari bor. Unda mujtahidning shartlarini qo'yganlar. Mujtahid Qur'onni yod bilish kerak. Uning boshqa vajihlarigacha bilish kerak. 10 ta qiroat, 14 xil mutawatir qiroat bor. Qiroatlarning tavoturini bilish kerak. Chunki qiroatlarning turli xil vajihdagi rivoyatida masalalarning asli ochiladi. Nima ma'noda ikkilanib qolmaysizda? Ijtihodda aytdik-ku, mazhabda bir matn 2-3 xil ma'noga dalolat qilib ketadi. Qaysi biri quvvatliligini turli xil qiroatlar ham belgilab beradi ba'zida. O'sha turli xil qiroatlarni bilish kerak. Qur'onga tegishli bo'lgan balog'atni bilish kerak. Qur'onga tegishli bo'lgan fasohatni bilish kerak. Qur'onga tegishli bo'lgan lug'atni bilish kerak. Arab lahjalarini yaxshi ajratish kerak. Adabiyotni tushunish kerak. She'rni bilish kerak. Qur'oni Karimning ilmlariga tegishlik nasx qaysi oyat, mansux qaysi oyat, uni bilish kerak. Qaysi oyat Makkada nozil bo'lgan, qaysinisi Madinada nozil bo'lgan? Qaysi oyat Madina, madaniy oyat bo'lib Makkada nozil bo'lgan? Qaysinisi Makkada nozil bo'lib Madinaga oborilgan oyat bo'lgan? Qaysi oyat avval, qaysinisi keyin nozil bo'lgan? Qaysi oyat om, qaysinisi xos? Qaysi oyat mutlaq, qaysinisi muqayyad? Qaysi oyat muhkam, qaysinisi mutashobih? 20 ga yaqin ilm bor Qur'onning ichida. Bularni bilish kerak. Farudduhu ilallohi var rasul oyatiga, farudduhu ilallohi var rasul oyatiga o'zini haqliman degan odam Qur'ondan shuncha ilmni bilish kerak. Va deganlar, Imom Shofiy bunda to'xtamaganlar. Hadisdan ham shu deganlar. Imom Molik 100 mingta hadisni bilgan odam hadisdan hukm chiqarib o'zi fatvo ayta olaydimi deganda yo'q deganlar. Men qo'polcha qilib, qishloqcha qilib gapiray, sodda qilib, kallang ishlaydimi deganlar. Qanaqasiga 100 mingta hadis bilan bunaqa fatvo qila olasan deganlar. 200 ming deganda yo'q deganlar. 300 ming yo'q deganlar. 400 ming deganda
ehtimol deganlar. Imom Shofiyning gaplarini quvvatlasa 400 ming hadisni yuqoridagi matnini qaysinisi om, qaysinisi xos, nasx, mansux, bir-biriga mutaorif kelib qolgan hadislarni qanday quvvatlantiriladi, qaysinisini tarjih qilinadi, bularni bilish kerak. Buni bilmagan odam farudduhu ilallohi va rasulga men haqliman desa, katta-katta mujtahidlarning obro'sini to'kishga xizmat qilgan bo'ladi. Bu to'g'ri emas. O'sha masalada valiyul amr kim desa, valiyul amr ish egalari ham masalan deylik, masjidning imomi ham o'sha masjidning valiyul amri hisoblanadi. Qisqa ma'noda, qisqa chegarada. Masjiddagi ishlarda, namozdagi takbirlarda haqli kim? Imom. Imom Allohu akbar desa orqadagilar ixtilof qilishga haqqi yo'q. Bo'ldi, imomga ergashadi. Imom xato qilsa, orqadagilar xato qilmasa, imom sajda sahv qiladi. Men xato qilmadimki, qilaversin imom, men sajda sahv qilmayman demaydi. Orqadagilar ham sajda sahv qiladi. Orqadagilar xato qilib qo'ysa, imom xato qilmasa, sajda sahv qilmaydi imom, orqadagilar o'zicha sajda sahv qilmaydi. Men xato qildim-ku demaydi, imomga ergashadi. Namozning ko'zlangan maqsadi hayotda imomga ergashish kerakligini taqozo qiladi. Valiyul amr, har bir ishning o'zining valiyul amri bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan keyin valiyul amr xilofat ma'nosida Abu Bakr Siddiq edilar. U kishini saylov asosida ummat valiyul amr qilib sayladi. Keyin hazrati Umar u kishini hazrati Abu Bakrning o'zlari tayinlab ketdilar. Undan keyin hazrati Usmon, hazrati Usmonning valiyul amr bo'lishligida hazrati Umar radhiyallohu anhu 6 ta nomzodni qo'yganlar ummatga. Tanlab olinglar deganlar, unda tanlov bo'lgan, saylov bo'lgan unda ham. Keyin hazrati Ali, undan keyin ketdi, boshqa Imom Hasan, Imom Husayn, keyin Muoviya, Yazid, keyin podshohliklar boshlanib ketdi. Ma'lum bir muddat o'tgandan keyin 3-4 avlod atrofida Umar ibn Abdulaziz bo'ldilar. Keyin sultonlik, Umaviylar, Abbosiylar Shomda, Umaviylar Abbosiylar Misrda, Iroqda Umaviylar, Ayyubiylar, Usmoniylar, Saljuqiylar, Mamlukiylar tarixda katta-katta davlatlarga bo'linib ajrab ketdi. Islom ummati e'tiqod, aqida, manhaj bo'yicha katta jamoa ahli sunna bo'lib keldi. Lekin shiyalar, fotimiylar, komiliylar bir qanchalari dunyoda podshohlikni boshqardi ham. Mutazilalar ham bir qancha muddat hattoki davlat boshqardi. Xilofatni qilishdi podshohligida. Harun ar-Rashidning o'g'illari Ma'mun, Mutawakkil, Vosi bir qanchalari bo'ldi. O'shalar valiyul amirlikni da'vosini qilishdi. Ana undan keyin ulamolarning o'sha ulul amirdan murod ahli ilmlar degan fatvo ham bor, ya'ni qarash ham bor. Mujohid, Muqotil, bu Ibn Abbosdan alohida ijtihod bor, ya'ni mufassir ulamolar bular, sahobalardan, tobiiylardan bo'lgan mufassirlar. Bular ulul amirdan murod ahli ilmlar hamligiga rivoyatlarni keltirishgan. Buni quvvatlab Niso surasining bir oyatida Niso adashmasam yastambitunahu minhu oyatidan istinbot qilinishi la alimahul ladina yastambitunahu minhu ulul amri ta'rifida ular ilm bilan istinbot chiqaradigan zotlar degan ma'noni Qur'on tasdiqlaganligi uchun ahli ilmlar ekanligiga ham dalolat qiladi oyat deganlar. Keyin ulamolar o'shnaqangi islom ummatining boshida umumiy ma'noda valiyul amr masalasi tarqab parchalanib ketganligi uchun ummatning ahlul hilli val aqd valiyul amirlikka da'vo shularning qo'lida degan gapni gapirganlar bor. Ya'ni ulamolar valiyul amirdan murod ulamolar. Hozir ulamolarning gapiga quloq solish vojib. Bugungi kunning eng katta dolzarb mavzularidan.
bir kişi imomdan so'rab, imomlarimizdan jihodga chiqsam maylimi desa, chiqma, u hozir siyosiy o'yin, u aniq jihod farzi ayin degan jihod emas, o'tdi siyosiy o'yin bo'lishyapti. U harakatakka o'xshayapti, hammani chaqirib olib o'tdi, sizlarni bahona qilib islom ummatini parchalayapti dushman desa, Abu Xolid degan bir birodarimiz, Alloh rahmat qilsin, o'tib ketgan bola ekan bu. La yasta'zinuka alladina oyatini o'qib, Tavba surasining 44-45-ini qayta-qayta takrorlayapman zihnda qolish uchun. Imomdan so'raysanmi? Payg'ambardan so'rama deyapti Alloh taolo deb bir oyatni dalil qilib odamlarni chaqirishyapti. Ahli ilmlarga ergashma deganida bu. Ahli ilm bizmiz, biz mujohidmiz, bizga kelgin deyapti. Zakotni qatga beraysa, mujohidga ber, menga ber zakotni deyapti. Voy do'stim. Abu Xolid keltirgan oyat nasx oyat. Amaldan to'xtagan, amal qilib bo'lmaydi u oyatga. Nur surasining 62-sida izn so'rashlik haqida alohida oyat turibdi. Solishtirib ko'ring, men qayta-qayta aytayapman. Tavba 44-45-ni o'qiysiz. Uni o'qigandan keyin tafsiri hilolni ochingda Nur 62-oyatni o'qing. Unda izn so'rashlikka ruxsat berilyapti. Izn so'raysan, deyapti. Payg'ambarning jamoasidan, majlisdan chiqib ketishdan oldin izn so'raladi. Amrin jami'an musulmonlarning jamoasiga tegishli ishlarda valiyul amrdan izn so'raladi. Valiyul amr kim? Ulamolar. Mavzu kengroq, kattaroq birodar, menimcha hozircha muxtasarroq shu bilan kifoyalanamiz.